Dasturimiz davom etadi. O'zbekistonni Qozog'iston Respublikasi bilan bog'lovchi g'isht ko'prik chegara blokpostida sodir bo'lgani aytilayotgan voqea aks etgan video ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Unda noma'lum kimsa atrofdagilarga pichoq bilan tashlangan. Shu paytda xizmat vazifasini bajarayotgan ichki ishlar idoralari xodimlari uni qurolsizlantirishga muvaffaq bo'lgan. Ammo hodisa vaqtida bir nafar fuqaroning jarohatlangani aytiladi. Jarohatlangan fuqaroning salomatligi qanday? Voqeaning yana qanday tafsilotlari ma'lum? Muxbirimiz Elyor Guruglyev mavzuni davom ettiradi. Toshkent viloyati Toshkent tumanida joylashgan g'isht ko'prik chegara blokpostiga yaqin joyda sodir bo'lgani aytilgan holat ijtimoiy tarmoqlarda qizg'in muhokamalarni keltirib chiqardi. O'zbekistonni Qozog'iston bilan bog'lovchi blokpostda noma'lum kimsaning pichoq olib atrofdagilarga tashlangani aks etgan ushbu videoda. Shuningdek videoda patrul post xizmati xodimlari noma'lum kimsani qurolsizlantirishga uringani ko'rinadi, ammo ayrim tarmoq foydalanuvchilari buni ichki ishlar xodimlari fuqaroga sababsiz kuch ishlatdi deb ham talqin qilishdi. Chunki voqea guvohlari tasvirlarni ancha uzoqdan olgan. Zamon dasturiga qurolsizlantirishda ishtirok etgan xodim tomonidan olingan tasvir ham taqdim etildi. Joriy yilning 7-iyul kuni Toshkent viloyati Toshkent tumani g'isht ko'prik chegara blokpostiga xizmatga biriktirildim. Xizmatim mobaynida soat taxminan 19:30 larda notanish bo'lgan shaxs boshqona post tomonidan biz tomonga harakatlanib kelayotganiga guvoh bo'ldim. Ushbu fuqaro yonidan o'tib ketayotgan yana bir fuqaroni qo'qqisdan kutilmaganda g'ilofidan pichoqni chiqarib, uni qorin qismiga bir marotaba pichoqni tiqib oldi. Undan so'ng biz savdoshim Muhiddinov bilan uni zararsizlantirishga harakat qildik. Biz PR-73, ya'ni rezina tayoqchamni olib, fuqaroning yon atrofdagi qolgan fuqarolarga shikast yetkazmasligini, ularning xavfsizligini ta'minlash maqsadida maxsus vositadan foydalandik. O'sha kuni sovuq qurol ko'targan shaxsdan jabrlangan fuqaroning ahvoli ayni vaqtda qanday? Pichoqlangan shaxs qurollangan shaxs bilan oldindan tanish bo'lganmi? Biz shifokor va pichoqlangan fuqaro bilan ham suhbatda bo'ldik. 1983 yilda tug'ilgan bemor 7-iyul kuni kechki soat 20lar atrofida shoshilinch ravishda 7 shahar klinik shifoxonasiga zudlik bilan ichki ishlar xodimlari tomonidan olib kelindi. Bu bemorga zudlik bilan tezkor choralar ko'rildi va operatsiya xonasiga olindi. Operatsiya 4 soat davom etdi va bemorning hayoti saqlab qolindi. Hozirgi vaqtda bemorning ahvoli stabil og'ir, gemodinamik ko'rsatkichlari stabil, bemor hushida. İçki işler xodimi hayotini yo'lga qo'yib o'zim olib keldim. Telefonni yalash bo'ldim. Fuqaro kelib, orqamdan kelib, bir qanday bo'lib ketdi. Qo'ygan nesmanga bo'ldi. Tanishmas. Tanimayman men. Birinchi marta ko'rdim. Ha, deb bitti urdi. Ha, degan joyim bo'lmay, mana shu bo'qanma. Buni bu kaynani o'tdim. Sonra oldi o'tirdim. Rahmat mana shu odamga yo'q. O'tgan men bor rahmat. İçki xodimiga. Hiç kim oradan gelmeden gel. Hayatını rulga koyup hocam hop geldi bana. Hayatını tiki hop geldi. Rahmet minnette. O'sha kuni pichoq bilan atrofdagilarga tashlangan kimsaning shaxsi bizga ma'lum emas. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati bergan ma'lumotlarga ko'ra, unga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan hamda ayni vaqtda tergov harakatlari olib borilmoqda. Elyor Guruglyev, Sanjar Shermuhammedov, Zamon axborot tahliliy dasturi uchun.